Nima qilaman? Menga qarang. Kunduzmi deyapsizmi? Qarshi qilasizmi o'zi kameraga? Qarshimisiz? Kameraga qarshimisiz? Aka, deyman, tahrirat mulki. Deyman, tahrirat mulki. Sizga kim huquq bergan kamerani? Shu maqsad va bizning ham maqsad xalq bilan mutasaddi tashkilotlar o'rtasidagi ko'prik vazifasini mustahkamlash va ushbu ko'prikni yanada mustahkam qilib o'rnatishdan iboratdir. Lekin bugunga kelib, aynan sud hayati yoki sud binosiga tashrif chog'ida mana shunday xatti-harakatlar sudlarning yopiqligi yoki bizga nisbatan sudlarning ochiqligini ta'minlab bera olmayotganiga siz qanday baho berasiz? Opa, haqqingiz yo'q ishga. Opajon, haqqingiz yo'q. Opa, haqqingiz yo'q. Haqqingiz yo'q, ommaviy axborot vositalari qonun buzyapti. Haqqingiz yo'q, ogohlantiryapman, jon opa. Yo'q, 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 sudyaning binosi bas. Opa, o'tgan safar ko'tarilgan. Mumkinmas, opajon. Nima uchun prezidentning olib borayotgan ushbu ochiqlik siyosatiga mana shunday xatti-harakat bilan tahririyatning mulki yoki kamerangni ol, olma umuman syomkaga deb mana shunday aqida bilan xatti-harakat olib borayotgan bu insonga siz qanday baho bergan bo'lar edingiz? Ko'ryapsizlar mana. Ochiqlikka qarshi bular, ochiqlikka qarshi. Aka, ogohlantiryapman, harbiy prokuraturaga yozma ravishda murojaat qilamiz. Rais to'g'ri kiraman mana aka. Qilayotgan harakatlaringizga rais baho beradi. Hozir chaqirib beraman, sizga ko'rsatib. Jinoyat ishlari bo'yicha rais to'g'ri kiraman desa, mana qarshilik qilishi. Muxbirimiz Elyor Tojiboyev albatta qilayotgan xatti-harakatlari ochiqlik siyosatiga asoslanganini barchamiz ko'rib turibmiz. Lekin sud raisining oldiga kirganida hech qanday kamerasi bo'lsa ham, sizni keyinroq qabul qilaman deyishiga nima deyish mumkin? Nimaga O'zbekiston Respublikasi janob keldik, qarshi mana bes kamera kirsam ham, chiqib turing tashqariga ruxsat bersiz, keyin kirasiz deya. Bek Agatov, ochiqlik siyosati bilan birga bo'l. Assalomu alaykum, hurmatli Bek TV kanalining aziz obunachilari. Bugun men sizlarga eng zo'r ilovani taqdim etmoqchiman. Bilib turibsizlar, Mosbet Uzcard orqali komissiyasiz mablag' kiritish va chiqarish qulay ilova, eng asosiysi sayt o'zbek tilida, O'zbekistondagi ishonchli bookmaker, cashback va boshqa aksiyalar va eng zo'ri esa registratsiya uchun 3 million so'mgacha bonus. Albatta, kommentariyasida silkasini qoldiraman, bemalol kirib omadingizni sinab ko'rishlaring mumkin. Jurnalist albatta bugungi qilayotgan xatti-harakatlari yoki mustaqil blogerlarning olib borayotgan tashviqotlari deymizmi yoki o'zining sohasi bo'yicha olib borayotgan va obunachilarga taqdim etayotgan bugungi videoroliklari bir sabab bilan xulosa qilib aytadigan bo'lsak, mutasaddilar yoki vakolatli organ xodimlarini xalq bilan bog'lash vazifasini o'z o'rniga qo'ygan va maqsad qilib olgan. Shu maqsad va bizning ham maqsad xalq bilan mutasaddi tashkilotlar o'rtasidagi ko'prik vazifasini mustahkamlash va ushbu ko'prikni yanada mustahkam qilib o'rnatishdan iboratdir. Lekin bugunga kelib, aynan sud hayati yoki sud binosiga tashrif chog'ida mana shunday xatti-harakatlar sudlarning yopiqligi yoki bizga nisbatan sudlarning ochiqligini ta'minlab bera olmayotganiga siz qanday baho berasiz? Nima qilaman? Menga qarang. Tushundingizmi deyapsizmi? Qarshi qilasizmi hozir kameraga? Qarshimisiz? Kameraga qarshimisiz? Aka, deyman, tahririyat mulki. Deyman, tahririyat mulki bu. Sizga kim huquq bergan kamerani ushlashga? Kim huquq bergan kamerani ushlashga? Aka, biz so'rab beramiz. Sizga kim? Ichkarida biz so'raymiz. Rasli. Aka, haqqingiz yo'q sizni biz to'xtatishga. Nimaga haqqingiz? Nimaga haqqingiz bor? Shunga nimaga haqqingiz bor? Nimaga haqqingiz bor? Sizga nimaga haqqingiz bor? So'raymiz deyapti. Sudga shunaqa vakolat berilganmi kamerani olib qo'yishga, osilishga? Ruxsat bilan. Ruxsat bilan keyin olamiz. Ruxsat bermasa olmay qo'yaveramiz. Yo'q, aka, sizni tartibli tuzimizga ishlamaymiz biz. Qo'ying aka, turing deyapman. Aka, haqqingiz yo'q to'xtatishga. Asli ko'rsatib. Mani qonuniy faoliyatim, sizni qonun bilan belgilab qo'ymagan. Qonun bilan belgilab qo'ymagan. Qonun bilan belgilab qo'ymagan sizni. Opa, haqqingiz yo'q ushlashga. Opajon, haqqingiz yo'q. Opa, haqqingiz yo'q. Haqqingiz yo'q, ommaviy axborot vositalari qonun buzyapti. Haqqingiz yo'q, ogohlantiryapman, jon opa. Yo'q, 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 sudyaning binosi bas. Opa, o'tgan safar ko'tarilgan. Mumkinmas, opajon. Mumkinmas deyapman. Yo'q, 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 yo'q. Mumkinmas, qo'l bilan ushlab turibsiz. Zarar yetkazyapsiz, zarar O'zbekiston Respublikasi fuqarosiga zarar yetkazyapsiz, opajon. Mumkinmas. Jinoyatchiga. Mumkinmas. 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 Mumkinmas, opa, mumkinmas. Viloyat sudi bugun tanqid bo'ladi. Mumkinmas qilayotgan ishlar. Biz yaxshi kirdik. Yo'q, yaxshi ko'rdik, opa, mumkinmas siz. Biladi. Mana,
Mana hurmatli do'stlar, sud xodimlari, sud xodimlari fuqarolar mazasi qochishiga deb olib keladigan harakatlar olib bordi. Mazasi qochdimi opa? Rais stolga kiramanmi? Ommaviy axborotlarga qarshi kurashib. Men rais stolga kiramanmi? Aka, mumkin emas. Rais stolga kiraman, mumkin emas harakatlar. Raisga shikoyat beraman hozir. Ko'ryapsizlar mana. Ochiqlikka qarshi bular, ochiqlikka qarshi. Aka, ogohlantiribman, harbiy prokuraturaga yozma ravishda murojaat qilaman ustingizdan. Rais stoliga kiraman men aka. Qilayotgan harakatlaringizga rais baho beradi. Hozir taqlid beraman, sizga gapiraman. Jinoyat ishlari bo'yicha rais stoliga kiraman desa, mana qarshilik qilishyapti. Mana mumkinmi? Siz chiqasiz, ruxsat so'rab beramiz, keyin kirasiz. Biz ruxsat so'raganmiz. Kimdan so'radi? Men syomka qilmas edim. Men syomka qilmayap turdim, provokatsiya harakat. Kurtkani ham yirtdilaring blogerdikida. Yirtdilar, sizlarning xodimlaring yirtdi. Kimni topshirig'i? Rais topshirig'imi? Aytinglar, rais topshirig'i berganmi? Rais ishga raisi qabul qilasiz yaxshi. Yo'q, xo'p, sizlarga kim topshiriq beryapti? Sud raisletuvchi. Qaysi raisletuvchi? Toshna ketyapti. Tashqari chiqsang narodan kirasizlar. Nimaga chaqirtirmadilaring? Chaqirdik, kamerasiz kirasiz. Nimaga kamerasiz kiramiz? Bizda tartib bor. Sud jarayoni. Agar taraflarning rozilik oliy sud premium qarorida ham yozib qo'ygan. Shu ochib ko'rsatishar sizga. Taraflarning roziligi eshitiladi. Taraflar qarshilik bildirsagina sud qarshilik qiladi. Sudiyani haqqi yo'q, oliy sud premium deb yozib qo'ygan. Kamerani tashlab chiqsin degan joyi yo'q. Bormi o'sha joy oliy sud premium qarorida? Sizlarga kim topshiriq berdi? Sizlarga kim? Kim familiyasizmi? Siz o'sha yerda familiyasizmi kim? Tashqarida ko'raman. Kim familiya? Nimaga tashqarida ko'raman? Ko'ryapsizmi? Aka, ish ko'ryapsizmi? Mana tushunyapsizmi? Menga jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona viloyati sudi rais kerak. Menga mana raisletuvchi emas. Raisletuvchining ruxsati. Xo'p, biz tartibga amal qildik. Eshitayda kirib kelyapmiz. Biz syomka qilganimiz yo'q edi. Sud jarayonida taraflarning roziligi bilan ginagina sud jarayoni syomka qilinadi. Nimaga bizni kameramiz kirgizmaydi? Kamerasiz. Ochiqlikka qarshisizlar. Ochiqlikka qarshisizlar. Davlat rahbari, davlat rahbari tomonidan olib borilgan islohotga qarshisizlar. Ya siz nima vatan xoini deyapsiz meni? Siz davlat ochiqligiga qarshisiz. Jarayonni syomka qilganimiz yo'q. Kamera yonimizda turibdi. Sud jarayonida taraflarning roziligini eshitgan holda rozi bo'lsagina keyin syomka jarayoni o'tkazilishi kerak. O'shaning uchun biz amal qilyapmiz, bo'ysunamiz. Kirib ketayotgan joyimizda bizni telefonlarimizni, kameralarimizni oldirasan, majbur qoldirasan deb. Kim achchig'i chiqadi? Kim aytyapti? Kirgizmadi ham. Xodimingiz olmadimi? Aytmadi deying. Aytmadi? Bo'ldi gap. Bo'ldim u joydan. Bo'ldi. Eshitasizmi? Okay. Eshiting. Nimaga provokatsiya qilasizlar? Nimaga ommaviy axborot vositasi kelsa shunaqa qilasizlar? Bular ichki buyruqni bajaryapti. Eshitdingizmi? Xo'p. Bular ichki buyrug'imiz bor. Xo'p, telefon bilan kirish mumkin emasmi? Ha, shunaqa. Umuman mumkin emas, ha? Mumkin. Telefon ishlatmayapsizmi hozir? Yoningizda telefon, odamlar telefon ishlatmaydi? Olib kirishmaydi? Ha, balkim. Demak, ichki buyruqqa sizlar ham amal qilishlaring kerak, jon. Sizlar ham amal qilishlaring kerak. Sizlar ham amal qilishlaring kerak. Kechirasiz-ku. Biz uchun xizmat manim. Xizmat matoqa. Siz uchun ko'chada ommaviy axborot vositasi. Nimaga? Nimaga ichkari kimi binosi? Bizni binoyamiz. Siz xususiy qurib olganmisiz? Yo'q. Ha. Bizning idoramiz. Xalqni binosini xalq uchun qurilgan binomi shu? Xalq uchun emas, viloyat sudi uchun qurilgan. Viloyat sudi uchun. Xalq uchun qurilmagani bu. Xalq uchun ishlamaysizlarmi? Yo'q. Xalq uchun ishlamaysizlar. Ha, xalq uchun ishlamaysizlar. Bu binoni xalq uchun ishlaysiz. Sizlar bu binoda xalq uchun xizmat ko'rsatmaysizlar. Yo, aylantirmaysizlar, savol beryapsiz. Savol beryapsiz. Siz tushunib turibsiz. Xalq uchun xizmat qiladigan binomi? Familiyasiz kim akajon? Mani Qajirbayev Elyorbek. Elyorman. Sizga ham Elyor aka. Familiyasiz. Kim bo'lib ishlaysiz bu yerda? Katta mutaxassis. Demak, xalq uchun ishlamaysizlar. To'g'rimi? Men chiqib ketaman, shu savolimga javob bering. Hamma yo'qmi? Xalq uchun ishlaysizlar. Bo'pti, hamma yo'qmi? Xalq uchun ishlaysizlarmi? Xalq uchun ishlaysizlarmi? Savol to'g'ri beryapman, o'rinli. Bino aytayapsiz. Bino xalq. Bino xalq uchun xizmat qiladimi? Xizmatchilari uchun. Bino xalq uchun xizmat qiladimi? Nimaga aylantiryapsiz? Yo, xalq keladimi shaqa? O'zbekiston Respublikasi fuqarolari xalqmi? Xalq hisoblanadimi? Ular kirib kelsa, ular uchun xizmat qiladimi shu bino? Xizmat qilmaydi. Nima qiladi? Sudlarni sud jarayonida bo'layotgan ishlarni ko'rish
Halk hizmeti, doğru mu? Mesela ben sütke bir mahçı bulsam, mana hizmetim için, mana şeydeki müracaat kılışım mümkün mü? Hizmet, doğru mu? Hizmet demek hizmet halk için mi? Ne için halk kiralmıyor? Ne için? Savol. Ne için ruhsat vermiyor? Ne için? O zaman ruhsat vermeyen için bizi Kırgız mı yapsın mı işte etrolum? Ne için? Taraflar da razılığını işitmezden turba? Taraflar o sonra ruhsat verir ki inkılatsız mı? O şey soruyorduk. Sumeyi soruyorduk. İşçimiz gerek mi? Ne soruyorduk? Sonra iş yapma yapmam. Halk için hizmet kılaslar mısın? Yusuf derler için mi? Dekim biz naşette takipte duysun ağabey. Hop. Sılat. Sizler için mi? Bizde manu yorul olmanızı yakarak işitmez. Hake. İltimos kılaman. Özbekistan Respublikası, jurnalistika. Yozib olyapman. Jurnalistika to'g'risida qonun hujjatlarini himoya qilish faoliyatiga qarshilik qilmayman. Qonun bilan belgilab qo'ygan. Qarshilik ham yo'q. Qonun ustami yo'riqnomangizmi? Yo'riqnomamga asosan ish tutaman men xizmat va 24 soat mobaynida. O'zbekiston Respublikasida qonun ustami yo'riqnoma. Sizda qanday qo'yib yuboraman? Yo'q, qonunmi? Savol. Qanday qo'yib yuboraman? Qonun ustami yo'riqnomami? Sudyalarga shu savolim bor. Buyruqqa asosan ish bajaraman hozir. Ruxsati bilan kameraga olamiz. Biz prisustvovat qilish. Men o'chirib kirdim. Prisustvovat qilishga haqqimiz bor. Chiqib aytadi hozir. Xo'p, yashiradigan narsasi bo'ldi. Hozir sud tugayapti, qarshilik qilyapsiz bizga. Sud jarayonini yozib olishimizga qarshilik qilyapsiz. Sud xolis bo'lyapti, noxolis bo'lyapti. Biz bexabar qolyapmiz. Sud xolis bo'lyapti, noxolis bo'lyapti. Biz bilmayapmiz hozir sudda. Вообще. На, придержи. Я зайду без камеры. Келин. Камера скрыт. Камера скрыт, окей? Камера поляет. Nimaga aka, O'zbekiston Respublikasi jarayoniga keldik. Qarshi mana 5 kamera kirsam ham, chiqib turing tashqariga ruxsat bersiz, keyin kirasiz deyapti. Xo'p. Sud nohali, noholi sud. Xolisligini kim ta'minlab beradi? O'zbekiston Respublikasi mana. Ko'rib turibsizlar, sud jarayonlari, Farg'ona viloyati sud jarayonlari. Kirdik, hatto 5 kamera dedi. 5 kamera kirsak ham chiqib turing deb chiqarib yubordi. Qaysi sudya taraflarda roziligini aytishga, bularga Oliy sud plenum qarorini peshta qilishadi. Oliy sud plenum qarorini o'zlari mensimaydi-ku. Endi nima qilamiz? Ketaveramiz, ketdik. Ketdik. Rahmat, sog' bo'ling. Ko'ryapsizlar, muhtaram tashkilot rahbarlari yoki nima, ommaviy axborot vositalari ochiqligi. Bular anaqa o'rganib olishgan, dejurniy jurnalistlari bor, o'ziga qarashli shunaqalar chaqirib, hali televizorlardan yaxshi qilib olib chiqishadi. Bizda qaniga haqiqatni ko'tarib olib chiqadigan adolatli jurnalist bloggerlarni umuman mensishmaydi. Mana sud, Farg'ona viloyati sud. Qani qonun? Qani qonunni ishlayotgan? Qonunni o'zlari mensimayapti-ku. Oliy sud plenum qarori bor-da. Oliy sud plenum qarorini hatto mensimaydi bular. Oliy sud plenum qarori, men kirdim, 5 kamera. Roziligini olish uchun birinchi kirgizishmadi. Endi sudda o'ttarog'iga kelganda kirsak. Sud boshlangan, yo'q, boshlanib o'ttarog'ida kira xalaqit beryapti, vajid beruvdi, chiqib ketdim. Mana bahona. Mana sud, adolatli sudlar, mana xolis sudlar ahvolini ko'ringlar. Kim sudga ishonadi? Kim sudga ishonadi bularni qilgan qilig'idan keyin? Big Agatha, ochiqlik siyosati bilan birga bo'l.